Shunaqa mazali cheescake'ni bugun uy sharoitida hech qanaqa tvorojniy sir qo'shmasdan tayyorlaymiz. Bismillah deb ishni boshladik. Uyingizdagi bor pechenyeni choperga solib maydalab olasiz. Eritilgan saryog'ni solasiz, yaxshilab aralashtirib olasiz hamda qolipga zich qilib yoyib olasiz. Bu arada nachinka uchun eng avvalo jelatinni o'tib qo'yamiz. Yana o'sha pecheni maydalagan choperimizga tvorog, qaymachli suzma yoki smetana solamiz. Molakoni ham quyib, bitta yaxshilab choper qilib olamiz. Endi o'tib qo'ygan jelatinimizni mikrovolnovkada eritib olamiz. Massamizga qo'shib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Pechenyelarimiz ustidan qolipga solib, bitta shunaqa qoqib qo'yib, 10 minutga morozilkaga qo'yib olamiz. Birozgina qotib olgandan so'ng ustiga xohlagan mevangizni terasiz. Yana jelatinni suvga bo'ktiramiz. Qaynoq suvga bo'ktirilgan jelatinimizni solamiz. Bir qoshiqda shakarni solamiz. Keragicha rangni solamiz. Yaxshilab bitta aralashtirib, cheesecake ustidan sekin-astalik bilan quyib olamiz. Hamma mahsulotlarimiz o'lchamlarini videodagida yozib qoldiraman. Endi yarim soatga morozilkaga yoki xolodilnikka qo'ysak ham bo'laveradi. Mazali cheesecake'imizni xolodilnikdan olamiz, qolipdan yechib olamiz. Sizga uy sharoitida hammada topiladigan mahsulotlardan shohona cheesecake'imiz tayyor bo'ldi. Siz ham albatta shu usulda tayyorlab ko'ring. Retsept uchun esa bittagina yurakchani bosib keting, ko'rib xursand bo'laman.